Istagini umrida hamma ishni qila olgan, hammani qalbidan joy ola olgan insonni xotirlab o'tiribmiz. Mana, xotiraga oladigan insonlarimiz juda ham ko'p, lekin ularni farzandlari bo'yimiz bilan bo'ylashganda, xuddi ular bilan birga yurganday bo'lamiz. Lekin Nosirjon umri qisqa ekan, ammo qisqagina hayoti davomida judayam katta ishlarni, hammani, erkaklar nafaqat, ayollarni qalbida xuddi o'zini farzandidek qola olgan inson. Man mana shu yerga, maktabga ishga kelganimizda, mana shu sinfni Zamira ham sinf rahbarlik qilganlar. Man Nosirjonni haliyam, mana sinfdoshlar eslasa kerak, turli xil tadbirlarni judayam oyamiz ko'p o'tkazadilar. 1-oktyabrda o'qituvchilarga tadbir o'tkazib berishgan. Mana shu tadbirda Nosirjon xalatlarni kiyib olib, jinnilar больница sini shifokori bo'lib rol o'ynagan. Mana, Akramjon uchrashuvga chiqqan yigit rolini o'ynab, mana o'sha paytdayoq qalbimizdan chuqur joy olishgan. Haligi aytadi, ustozlar o'quvchilarni har bittasini eslab qoladi, ayniqsa yaqinlaridan ham ko'ra. Yaqinlari haftada ko'rar, 3 kunda ko'rar, lekin ustozlar doimiy ko'rishga moslashib qolgan. Yaqinlardan ko'ra biz judayam ko'p sog'inamiz, judayam ko'p eslaymiz. Har farzandini ko'rganda, turmush o'rtog'ini ko'rganda bu inson qalbimizda qoladi. Qancha xotirlasak, shuncha kam. Kelganing uchun rahmat. Assalomu alaykum, bizni bugungi ilm dargohimizga kelgan aziz mehmonlar. Kelganingizdan xursandmiz. Nosirjonni.